Assalomu alaykum. Darakchi gazetasidan Karim Zaripovman. Savolim o'sha yashil hududga, yashil toifaga kiradigan maktablarda ta'lim sifati past bo'lishi mumkin, lekin talab o'quvchilari repetitor yordamida oliy ta'limga kirgan bo'lishi mumkin. Yoki teskarisi, 9 yil toifaga kiradigan maktablar ta'lim sifati yaxshi bo'la turib repetitor olishni imkoni bo'lmagan o'quvchilar soni ko'p bo'lishi mumkin-ku. Mana shu masalada qandaydir nima qilinadimi? Ha, tushunarli. Savol uchun rahmat. Qiziq savol haqiqatdan. Demak, hozirgi kunda xalq ta'lim tizimida aynan 10800 ta umumta'lim muassasalari faoliyat olib boriladi. Demak, bu ushbu ta'lim muassasalarida 6.2 milliondan ortiq o'quvchilar ta'lim tarbiya olmoqda. Demak, endi qaysi foizda repetitor orqali kirgan kirmaganligini sizlarga bo'yicha ma'lumot bera olmayman, lekin aniq shu 9 yil qizil toifaga kirgan maktablarni tahlil qilinganda, demak, aynan shu chekkaroq hududda, demak, nima deydi, xodimlar sifat tarkibi pastroq, ko'proq, demak, unaqa oliy toifali, birinchi toifali o'qituvchi mavjud emas ushbu maktablarda. Shu narsalar ma'lum bo'lgan. Demak, hozir mana shu qaror bilan belgilanayotgan rag'batlantirish mexanizmlarini qo'llaganimizda ushbu maktablarga yuqori malakali mutaxassislarni jalb qilish imkoniyati yaratiladi. Aynan shu, demak, keyingi o'quv yili natijasi bo'yicha ko'rib chiqiladi. Qanaqa ko'rsatkichlarga erishilmoqda. Umuman bironta maktab bitiruvchisi kirmagan bo'lsa, oliy ta'lim muassasalari keyingi yil ikkitasi kirishi mumkin, uchtasi kirishi mumkin. Demak, bu ko'rsatkich o'sib borishi sur'atini ko'rsak, albatta bu natija bergan deb hisoblaymiz.